jamoat joyida qanday aksirishi kerak? Grippga chalingan o'quvchi og'zini ro'molchasi bilan yopib aksirish kerak. Ko'rgazmamizda harflar aralashtirib so'zlar berilgan. Bu harflarni o'z o'rniga qo'ysak, vaksina. Abduhakim to'g'ri topgan yoki topmaganini tekshirib ko'ramiz. Barakalla Abduhakim. Demak, Abduhakim topshiriqni to'g'ri bajardi. Ikkinchi so'zga e'tibor beramiz. Soliha. Topdi Soliha. Qani Soliha o'zini to'g'ri yo noto'g'ri topganligini tekshirib ko'radi. Barakalla Soliha. Juda ham to'g'ri topdi. Keyingi so'zimiz Gulsevar. Keyingi so'zimizning anaqasi emlash. Emlash. Barakalla. Qani Gulsevar to'g'ri bajardimikan? Mana to'g'ri bajaribdi. Keyingi o'quvchimiz Gulchiroy. Qizamiq. Qani bajarib ko'ramiz. Ilgagiga ilib qo'yamiz. Barakalla Gulchiroy. Keyingi o'quvchimiz Dostonbek. Qanday so'z? Kasal. Barakalla. 8 ko'paytiruv 5. 8 ko'paytirib 5 40. Barakalla. Hadi. Ot so'z turkumi haqida nimalarni bilasiz? Qani Ulug'bek bizga ot so'z turkumi haqida nimalarni aytib beradi ekan? Shaxs va narsaning nomini bildirib, kim, nima, qayer, kimlar, nimalar so'roqlaridan biriga javob bo'lgan so'zlar ot so'z turkumiga kiruvchi so'zlardir. Lar qo'shimchasi birlikdagi otdan ko'plikdagi otni hosil qiladi. Barakalla Ulug'bek. Hozir mana bizga juda ham chiroyli javobni berdi. Sovg'a idishlarni ostidan qanday meva chiqsa, o'sha meva haqida ma'lumot berishadi va qaysi vitamini borligini aytib berishadi. Qani navbat Sabinaga. Mana Sabinaga olma mevasi chiqdi. Sabina olmani insonga qanday foydalari bor? Olmada temir moddasi bo'lib,